Aziz obunachilar, bugungi rolikimiz Urganch shahri Gullan ko'chasida 4 qavatli binoda birinchi qavatida arzon narxda bir xona kvartira ijara chiqdi. Lokatsiyasini kelsak, Olimpiya stadioni, o'rnisida avtodor kollej jonisida shu Bolabola nomga Xorazm borgan yo'ldan keladi obunachilarimiz. Narx ham arzon narxda, ijara so'rab mijozlarimiz uchun obunachilar detallar bilan tushadi. Asosiy liniyamiz 19 5 bog'chasi maktabi bu. Obunachilar, kvartiramizni bismillahirrohmanirrohim deb so'rasak, endi nodin har kimning sharoitiga qarab yashaveradi. Joyga topib bo'lishi mumkin emas, to'g'risidan jumaga muborak bo'lsin. Narxi 1 million 100 ming so'm ekan. Gilamdan tashlangan, xullas fon 2-3 yil bo'ldi uni fon bo'lgandan. Endi уборка qilsa ajoyib joy. Gap уборка da, xullas ko'rishlar mumkin, xon taxtalar bor. Endi hammani ehtiyojini kelib chiqadi. Birov buni yashaydi, birov buni yashaydi. Oshxonamiz bu yerda yana mo'ykamiz. 400 gaz plitamiz, elektron счетчик lar bor. Отопление miz ham bor ekan obunachilar. Xullas joyimiz o'rtacha, sotmaydi, faqat ijara. Samozeldan tovarlardagina samozeldan esa mumtoz yuzina bu shu suv sovuq suv hukumatdan kelib turibdi. Hududda gaz suv muammo yo'q. Narxini yana bir eslataman. 1 million 100 ming so'm. Lokatsiya Toj Mahal. Telefon eslataman: 91 425 06 06, 99 074 46. Bilmay aloqa chiqargan. Sog' bo'linglar.